Ketdik. To'g'rida yursangizda yo'l yopiq. Yangi bozordan o'tdik, mana ko'rsatilgan manzil bo'yicha keldik. To'g'ridan ketmoqchi edik. Mana odamlar aytishyapti, yo'l yopiq ekan. Shuning uchun sirazi mana shu O'zgazoyildan chapga burilamiz. Odamni bahri dili ochiladi. Nomlariga esa gap bo'lishi mumkin emas, lekin biz bugun Olovuddin aka bilan bekorga kelmadik. Bugun mana shu o'tovga kelgan mehmonga o'zlarimiz o'z qo'limiz bilan taomlarni tayyorlab bermoqchimiz. O'tov taomlari haqida tanishtiramiz. Qani ketdik. Buncha go'zal, shu chamaning bunchasiman, ishiganing ertasiman, yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman, yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman. Gulaysan ozod yurtim, onajonim. Azizlar, hozir mador somsani yopishimiz uchun, ya'ni qilishimiz uchun birinchi sutni suzib olamiz xamiri uchun. Olovuddin akani o'zi mana o'tinlarni yorib, o'zi olov bo'lib olov yoqyapti. Azizlar, mana mador somsalarimiz yopilishga tayyor. Mana bu buqani go'shti. Xullas mana shunday joyda do'stlar bilan, qadrdonlar bilan, xullas gruppadosh, sinfdoshlar bilan kelmoqchi bo'lsalaring, kelaverasizlar. Parkent, Tambalak, o'tov taomlari. Eng zo'ri, eng original bizda. Sinfdoshlar, kursdoshlar, o'rtoqlar, qo'shnilar, xullas gruppadoshlar. Gapdoshlar, dugonajonlar, qachongacha uyda o'tirasizlar, a? Mador pishdi-yu, mador somsaga kelmaysizlarmi? Bir oy, bir yil reja qilmanglar. Kelinglar, yenglar, bo'ldi. Mador bu mador bo'ladi bir yil. Yeb qoling, olib qoling, kep qoling. I